Assalomu alaykum. Kia Carnival avtomobili sotiladi. Yangi avtomobil 2021 yil probegi 0 avtosalonda. Motori 3.5 2021 yil 11 o'rindiqlik avtomobil 290 ot kuchiga ega. 360 gradus o'zini o'zi kameraga oladigan kuzatuv kamerasi mavjud. Barcha qulayliklari bor. Murojaat uchun telefon raqami 99li kod bilan 886 22 43 narxi 57 000 dollar aytilyapti.